Assalomu alaykum, xayrli tong. Mana magniyli kollagen ichyapman. Bugundan nasib bo'lsa, limon ta'mi keladi, magniy, vitamin C va mol go'shti tarkibida bo'ladigan kollagen ham mavjud. Mana bu kattagina, boshqalarga nisbatan grammi katta, ya'ni 270 gramm. Mana bu yerda hammasi yozilgan, necha gramm ichish kerak birdaniga, hammasi bir porsiyada qancha ichish kerak yozib qo'yilgan va bir oyga mo'ljallangan. Mana buni narxi ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu mahsulotni o'zim uchun oldim. Inshaalloh ertadan Ramazon, Ramazonda ham биодобавка larimizni, o'zimiz uchun kerakli vitaminlarimizni ham ichib borishimiz kerak.